assalomu alaykum sport muxlislari sport ishiqbozlari sport olami kanalimizga xush kelibsizlar do'stlar sizlarga serbiyaning belgrurd shahrida bo'lib o'tayotgan boks oqshomlari yangiliklarini yetkazishda davom etamiz videoni boshlashimizdan oldin bittadan laykingizni like ayamasdan bosib qo'ying do'stlar biz esa videomizni boshladik hozirgina 54 to'rt <laughs> kilogramli bokschimiz shahobiddin zoirov jahon chempionatidagi ilk jangini o'tkazdi shahobiddin zoirov mezbon serbiyalik bokschi tamir galanovga qarshi ringga ko'tarildi va juda ajoyib tarzda g'alaba qozondi do'stlar mana bu yangilik do'stlar ajoyib g'alaba biz buni shahobiddin zoirovdan kutgandik u ishonchimizni oqladi degan umiddaman biz bokschimizni g'alaba bilan tabriklagan holda keyingi janglariga zafar va omadlar tilaymiz ma'lumot uchun eslatib o'tamiz do'stlar ushbu boks kechasida yana uch bokschimiz ringga ko'tariladi minus to'qson ikki kilogramli bokschimiz madiyar saidrahimov belarusiyalik bokschi vladislav Smakhlikovga qarshi o'n to'qqizu o'n ringga ko'tariladi ke keyingi bokschimiz esa minus oltmish kilogramda ishtirok etayotgan abdumalik Xaloqov makedoniyalik bokschi jasin liamaga qarshi kechki soat 21:25 da ringga ko'tariladi siz va biz kutayotgan bokschimiz shahram g'iyosov ham ushbu ke'chada o'z jangini o'tkazadi minus kg vaznli bokschimiz shahram g'iyosov qozog'istonlik bokschi Aslanbek shimbergenovga qarshi kechki soat yigirma uchu nol nolda ringga ko'tariladi biz hamyurtlarimizga bo'lib o'tadigan janglarda zafar <laughs> va omadlar tilagan holda videomizni yakunlaymiz agarda siz kanalimiz mehmoni bo'lsangiz layk подписаться tugmachalarini bosib qo'ying do'stlar biz sizlar bilan xayrlashmaymiz aksincha keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz